Mahsulotlarimizdan Elix marhamat shtampni balandligini mana ko'ryapsizlar, odam bo'yidan ancha baland, ya'ni 2 metr shtamp urilgan. Doimo yashil o'simlik, o'sha demak balandroq joylarga bemalol ishlatsa bo'ladi. Videodan oldin bitta like bosib qo'yishinglarni va daraxt qidirib yurgan tanishlar tez yuborib qo'yishinglarni so'rab qolamiz. Undan tashqari akatsiyamiz, o'sha o'zini yorqin barglarga ega bo'lgan akatsiya. Ya'ni glidichiya daraxtimiz. Bu glidichiya boshqa glidichiyalardan nimasi bilan farq qiladi? Aynan bu glidichiyamizda o'sha boshqa demak akatsiyalar oilasiga mansub bo'lgan daraxtlarda uchishadigan uzun va juda ham yomon ignalari bo'lmaydi. Aynan bu glidichiyamizda Sambrus sorti. Undan tashqari klonlarni ko'rishingiz mumkin. Agarda qizil rang juda ham qo'limda ko'p deydigan bo'lsanglar, lekin klon, yaponskiy aynan klonni yoqtiradigan bo'lsanglar, marhamat, juda ham nejniy barglarga ega bo'lgan yapon klonlarini xarid qilishingiz mumkin. Aynan takoy mana ko'rib turganingiz yorqin yashil rangda juda ham chiroyli effekt berib turadi. Undan tashqari yana lipalarimiz boshqa sortlardan xarid qilishingiz mumkin. Bu yoqda demak o'sha rabiniyalarimiz Kaskova Rouge sorti o'zini yorqin gullash periodida hozir juda ham chiroyli gullayapti va hidi ham juda ham aromatli bo'ladi. Kustavoy ko'rinishda bemalol xarid qilsanglar bo'ladi. Narxi ham juda ham приемлемый, 2.600.000 dan kelib xarid qilsanglar bo'ladi. Albatta, yana o'sha katta bargli, chinor bargli demak klonlarimiz bu aynan Autumn Blaze sorti. O'sha ko'pchilik juda ham yaxshi biladi. Tanasi oppoq, takoy yarki seri rangda bo'ladi, silliqqina bo'ladi va tepasi o'sha kuzgi akrasi shunchaki ajoyib go'zal, ya'ni oranjiy qizil bo'lib juda ham chiroyli bo'lib o'ynaydi va buni bemalol o'sha quyoshdan bekinishga yirik daraxtlar qatoriga qo'shishimiz mumkin. Bu yoqda yasen, Pensilvanika sortlarimiz, Zundert, Atlas va shunga o'xshash boshqa amerikanskiy sortlardan yasen daraxtlarimiz bor. Bu daraxtlar bizning klimatda umuman kapriznichlik qilmaydigan daraxtlardan hisoblanadi va bular ham budjetbop, kichkinaroq daraxtlar. Arizonskiy kiparislar bizda har doim assortimenti ko'p bo'lgan. Demak 950.000 so'mdan 21 million so'mgacha oraliqda bo'lgan demak razmerlari bor, ya'ni kichkina hamda katta, ulkan hajmdagilari albatta bor. Xarid qilib olsanglar bo'ladi. Bu yoqda likvid amber daraxtimiz juda ham hurmat qiladigan va o'zim sevadigan daraxtlardan. Likvid amber bargi o'sha klonga o'xshash bo'ladi. Tanasi mana ko'rishingiz mumkin. Juda ham bir boshqacha, o'ziga xos takoy boshqacha effekt beradi va o'sha kuzgi demak svetovaya gamma, ya'ni barglarining hammasi har xil rang bo'lishi вообще odamni o'ziga shaydo qilishi aniq. Undan tashqari katalpa daraxtlarimiz keldi.